Assalomu alaykum futbol muxlislari. Bugun o'zbek futboli olamida juda quvonchli kun. Milliy terma jamoamiz yarim himoyachisi millionlab muxlislar yoqimtoyi Abbosbek Fayzullayev bugun uylanmoqda. Maydonda o'zining tezkor harakatlari va ajoyib o'yinlar bilan barchamizni hayratga solib kelayotgan qahramonimiz bugun bo'ydoqlar safini tark etib, hayotining yangi va baxtli sahifasini ochmoqda. To'y oqshomiga o'zbek futbolining eng yorqin yulduzlari, murabbiylar va yaqin do'stlar jam bo'lishgan. Tarmoqlarda esa allaqachon to'ydan ilk eksklyuziv kadrlar tarqalib, muxlislarning qizg'in tabriklari yog'ilmoqda. Biz ham Abbosbekka va uning go'zal umr yo'ldoshiga baxt va saodat, oilaviy xotirjamlik tilaymiz. Oilaviy baxt unga maydonlarda yangi g'alabalar keltirsin. Siz ham kommentariyada o'z tabrikingizni yozib qoldiring. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Şükürsüler, gelin. Şükürsüler. Assalamu aleykum. Gelin, hadi gelin. Gelin, şükürsüler. Bor, rahmat. Mana bu yoq, keling. Foto. Seni o'tkazib oling. Sen o'tkazib oling. Keling. Amrajon. Cheers, cheers. Yopilib qoladi. Jahon chempioni bo'lganimizda qatorimizni kam bo'ldi. Bor, есть. Mana yoshlar baxtli bo'lsin, Abbosga ham Allohning o'zi baxtini bergan bo'lsin. Yaxshi hurmatli insonlar tashrif buyurdi. Yaxshi insonlar shu yerda. Biz ham keldik. Biz ham shu yerdamiz. Biz ham shu yerdamiz. Mana yigit ham shu yerda mana futbol ajadi muxlislari deydi. Buni topib bo'lmayapti.